Mamlakatimizda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni ma'naviyatimiz uchun yod bo'lgan illatlardan ogoh qilish maqsadida tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ularning kelajakda komil insonlar bo'lib voyaga yetishlari uchun barcha imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus yoshlarimiz hayotida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Unda yoshlarimizga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yoshlarda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yoshlarimiz o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini oshirishga e'tibor qaratish kabi masalalar o'z aksini topganligi sababli samarali natijalarga erishilmoqda. Ushbu maqsadlarning amalga oshishiga hissa qo'shish maqsadida Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan rejaga muvofiq ta'lim muassasalarida yoshlarni kitobxonlikka jalb etish, qiziqishlarini yanada oshirish maqsadida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazish yo'lga qo'yildi. Shunday tadbirlardan biri tumanimizdagi 5-inchi sonli umumta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Shuningdek, tashkilot tomonidan maktab o'quvchilari mutolaa qilishlari uchun kitob va jurnallar keltirilib, sayyor kutubxona ham tashkil etildi. Tadbirda ishtirok etgan 5-inchi sonli umumta'lim maktabining o'zbek tili va adabiyot fani o'qituvchisi Marhova Matjonova maktabda kitobsevar, ijodkor yoshlar juda ko'pligini, o'quvchilar oldiga qo'ygan orzularni amalga oshiradigan yo'lni kitobdan axtarib topishga ahd qilishganligini so'zladi. Maktabning 10-sinf o'quvchisi Xayrulla Ilhomov, 8-sinf o'quvchisi Sohiba Karimbayevalar maktabning eng faol kitobxonlari hisoblanishini faxrlanib gapirdi. Hozirgi kunda prezidentimiz ilgari surayotgan 5 tashabbusdan biri yosh kitobxonda qatnashyapman. Men hozirgi kunda bir necha badiiy asarlarni o'qiyapman. Ulardan o'tgan kunlar hamda Alvida bolalik badiiy asarlarini o'qidim. Sizlar ham maktabingizdagi kutubxonalarga borib, yaxshi-yaxshi badiiy kitoblar kelgan, shulardan o'qishingizni so'rayman. Har hafta 5-chi kun o'qituvchimiz bilan birgalikda kutubxonamizda badiiy kitoblar o'qiymiz. Keyin o'qib bo'lganimizdan keyin ularni muhokama qilamiz. Men Stendalning Qizil va qora, Olmas Umarbekovning Yoz yomg'iri kitoblarini o'qiganman. Yosh kitobxonlik tanloviga qatnashyapman. Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan xuddi shunday tadbir Amudaryo qishloq xo'jaligi kasb-hunar kollejida ham o'tkazildi. Kollej kutubxonasida bo'lib o'tgan tadbirda kutubxona mudirasi Vazira Sobirova bu yerda o'quvchilarning kitob bilan oshno bo'lib, chuqur bilim egallashlari uchun barcha shart-sharoitlar muhayyo qilinganligini, kutubxona 1560 dona kitob fondiga ega bo'lib, bular asosan darsliklardan iborat ekanligini va badiiy adabiyotlar ham mavjudligini aytib o'tdi. Kutubxonaning 284 nafar a'zosi va boshqa kitobsevarlar internet tarmog'iga ulangan kompyuter tizimidan foydalanishini, shinam va yorug' o'qish zali mavjudligini ta'kidlab o'tdi. Kutubxona xodimlari esa kollej ma'muriyati tomonidan kitob fondini yanada boyitish, o'quvchilar uchun yanada qulay muhitni yaratish maqsadida zarur choralar ko'rilayotganini ta'kidlashdi. Kollej o'quvchilari kitoblardan foydalanib, o'z bilim va salohiyatlarini oshirib kelayotganligini hamda kitoblarning inson hayotida tutgan o'rni haqidagi fikrlarini bayon etdilar. Tashkilot tomonidan hududlardagi yoshlarni kitobxonlikka jalb etish, qiziqishlarini oshirish maqsadida o'tkazib kelinayotgan tadbirlar barchaga juda manzur bo'lmoqda. Men shu Amudaryo qishloq xo'jalik kasb-hunar kollejining 9-2017 guruh buxgalteriya yo'nalishida o'qiyman. Bizning kutubxonamizda hamma sharoitlar mavjud. Biz darsdan bo'sh paytlarimizda kursdoshlarimiz bilan ko'pgina kitoblarni o'qib turamiz. Shu jumladan O'rinbayeva Nazakat, Fayzullayev Begzat kabi kursdoshlarim bilan kelib, qiziqarli badiiy kitoblarni o'qib turamiz. Men oxirgi paytlarda shu Abdulla Qodirning O'tgan kunlar asarini yana bir bor o'qib tamomladim. Biz o'zimizning darsimizga kerak bo'lgan badiiy adabiyotlarni ham darsdan bo'sh paytlarimizda kelib o'qib turamiz. Bizga hamma sharoitlar mavjud. Kompyuterlarimiz hammasi internetga ulangan, xohlagan paytimizda kelib, internet orqali xohlagan kitoblarimizni olib o'qishimiz mumkin.